Roxdagi vatanlarga IŞİD hujum qilganidan 5 yil o'tib, yazidiylar ko'chalarida ham bayram bo'ladigan bo'ldi. Doish mag'lub etildi, ammo hamma ham buni nishonlayotgani yo'q. Xalifalik asoratlari endi bo'y ko'rsatmoqda. Yillar davom tortgan jinsiy qullikdan so'ng yazidiy ayollar ko'plari IŞİD xo'jalaridan bola ottirishgan. Bu bolalarni esa yazidiy jamoasi rad etadi. 2 yil muqaddam jovan IŞİD'dan bolasini olib qochgandi. Bola tunislik jangchidan tug'ilgan. Uyiga kelarkan uni yo bola va yo yazidiy oilasini tanlashga majburladilar. Men o'g'limni olib qolishni istardim, ammo qila olmadim. Jamoa qabul qilmadi. IŞİD bizga qo'rqinchli darajada yomonlik qildi. O'g'irlab ketdi va ko'plarimizni o'ldirdi. O'g'limni olib qolish bilan jamoamning dilini og'ritishni istamadim. Bola Mosuldagi hukumat tashkil etgan yetimxonaga topshirildi. Sakina Muhammad Ali bolalar uchun mas'ul mahalliy rasmiy. Unga jihodchidan bo'lgan bolani yetimxonaga olishni so'rab jovanning eri murojaat qilgan. 4 soat ana aqannaha bi annu tusallim tifla. Men 4 soat onani bolasini tashlab ketishga ko'ndirishga urindim. U ketmadi. Juda charchagandim. Odamga xotiningni ol da ket, chunki men uni ko'ndira olmayapman deyishimga oz qoldi. Oxiri jovanni aldashdan boshqa yo'l qolmagandi. Sakina unga o'g'lini bir haftagina qoldirayotganini aytgan. Jovanning eri uni qaytib kelishi va bolani olishiga qo'ymasligini bilardi. Keyin hakam jovanning o'g'lini asrab olish borasida qaror chiqardi. Kimdir kelsa va jamoadagi barcha erkaklarni o'ldirsa, keyin bu qotil xotiningni homilador qilib qo'ysa, u IŞİD'mi va yo boshqa diniy guruhmi, farqi yo'q, bolani kim ham qabul qiladi? Bu kechir bo'lmas holat, ammo yazidiylar jamoasi orasida ko'plar e'tiqodni saqlash uchun naslning tozaligi o'ta muhim degan qarashda. Ayni vaziyat jovanni oxir-oqibat yazidiy oilasidan ajralishiga sabab bo'ldi. Oilam va erim juda qattiq qo'l edilar. Ular meni bolamdan ayirishdi. Tushkunlikka tushdim va boshqa bolalarimni ham tashlab ketdim. Endi ularga qaytishim imkonsiz. Eridan ajrashgan jovan hozir ayollar uchun boshpanada yolg'iz yashaydi. U IŞİD dahshatlaridan qutulgan bo'lishi mumkin, ammo bugun yazidiy jamoasi qo'yayotgan talablar butun hayotiga tatimoqda. Vale.